Assalomu alaykum, yoshlar telekanalda 36 oldi ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Dasturimiz homiyasi respublika ixtisoslashtirilgan akusherlik va ginekologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi. Son hayotining butun asosi tabiat har bir kishiga inom etadigan ritmdan va nafas olishdan iboratdir. Ko'rsatuvimiz davomida ginekologiya, neonatologiya va akusherlik haqida biz ma'lumotlarni beramiz. Assalomu alaykum, yoshlar telekanalda 36-6 ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Malakali shifokorlarimiz, reproduktolog, oila toifali shifokor Yulduz Mirzayeva Karimovna hamda Shavkat Sodiqov Ahmedovich ginekolog. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bilasizmi, hozirgi kunda ko'pgina qizlarimiz turmush qurishdan avval ginekolog ko'rigiga borishga qo'rqishadi. Keyinchalik turmush qurishdan keyin homilador bo'lishga tayyorgarlik ko'rayotganlarda har xil kasalliklar yoki patologik o'zgarishlar chiqishi mumkin. Shuning uchun mana shunday qizlarimizga uyalmasdan o'z vaqtida bir yilda misol uchun necha marta borib ginekolog ko'rigidan o'tib turish kerak. Maslahatlaringizni bersangiz. Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar, demak, hozirgi savolingizga biz quyidagidek javob beramiz. Bizning respublika ixtisoslashtirilgan akusherlik va ginekologiya tibbiyot markazimizda o'spirin yoshlar ginekologiya shifokorlari bor. Bular bizda juda yaxshi ishlarni bajarishadi, olib borishadi. Oldingi vaqtda to'g'ri qizlar murojaat qilishga azgina uyalishardi, onalar olib kelishga uyalishardi. Lekin hozirgi kunda bu sohamizda juda rivojlangan. Onalar va qizlarning o'zi ham murojaat qilib kelishyapti. Demak, turmushga chiqishdan oldin albatta tekshiruvdan, ginekolog tekshiruvidan o'tish shart, ultratovush tekshiruvlardan o'tish shart. Chunki turmushga chiqishdan oldingi o'tishligiga sabab bu qizlarda uchraydigan har xil nuqsonlar, shamollash protsesslari organizmdagi. Bularni hammasini bartaraf, o'z vaqtida bartaraf qilsak, maqsadga muvofiq bo'ladi va kelajakda sog'lom onadan sog'lom farzand tug'iladi. To'g'ri aytingiz, o'z vaqtida borishganda, qizlarimiz murojaat qilganda, to'g'ri salomatliklar haqida ma'lumotga ega bo'ladilar, lekin nabodo tuxumdon kasalliklari ham bor, to'g'rimi? Matkani hajmlari har xil bo'lishi mumkin, gipoplaziya matka ham ko'p uchrab turadi. Shu kabi qanday tajribangizda ko'proq kasallar uchrab turadi? Demak, hozirgi kunda murojaat qilayotgan qizlarimiz orasida juda keng tarqalgan bu hayz siklini buzilishi. Hayz siklini buzilishi demak bo'lishi mumkin bosh miyada joylashgan gipofiz bezimzani hisobiga, bu qob bezimzani hisobiga kelib chiqqan buzilishi mumkin yoki tuxumdonlarning o'zida buzilishi mumkin. Demak, hozirgi savolingizga matkani, bachadonimizni kichkina razmerlar, hajmlarini gapirganimizda albatta genetik tekshiruvga ham tekshiramiz, chunki qizlarda bachadon hajmi kichraygan paytida biz genetik anomaliyadan ham demak tekshirib o'tishimiz kerak bo'ladi. Yanada keng tarqalgan qizlarda uchraydigan kasalliklar bu yallig'lanish protsesslari organizmdagi, bu sabab bilan ham ko'p murojaat qiladi onalar. Misol uchun ko'p biz guvohi bo'lganmiz, 16-17 yoshda ham qizlarimizda tuxumdon o'simtalari, ko'proq kistalar, polikistoz o'zgarishlari ham kuzatiladi. Shu narsa diagnostirovka, ya'ni tashxis qo'yilganda ular qo'rqib ketishadi. Umuman, demak, men bir nogironman deb ham o'ylashadi. Bunday paytda ularga o'zi nima tushuncha berib o'tsangiz shu kasallikka va nima qilishlari kerak, shuni ham aytib o'tsangiz. Albatta, qizlarimizda o'zgarish qattan bilan aniqlab qolishadi. Bular kelishadi tekshiruvga qachonki hayz sikli buzilgan paytida. O'sha vaqtda onalar murojaat qilib kelishadi. Murojaat qilishganda biz ultratovush tekshiruvlari o'tkazganimizda, ko'rikdan o'tkazgan paytimizda biz bu narsani aniqlaymiz. Polikistoz bilan tuxumdon o'simtalari sal ikki xil diagnoz hisoblanadi. Bo'lishi mumkin qizlar balog'at yoshida gormonal o'zgarishlarning hisobiga ko'pincha uchraydigan bizda follikulyar kistalar bo'ladi. Bularni biz juda yaxshi konservativ yo'l bilan davolaymiz.
bu kistalar yaxşı sorulub gedədi. Endi yana başqa kistalarımız var mı? Məsələn, dermoid kistalar, yox ki endometriot kistalar. Demək, ulanı biz operativ yolla davolashga yuboramız. Polikistoz diagnozi bilan kelgan qızlarni turmushga chiqish jarayonigacha muntazam ravishda ko'rikda o'tkazib, demak, nazoratda ushlab turamiz va gormonal terapiya bilan davolaymiz. Davolanish osonmi? Davolanish vaqti, homilador ham bo'lish vaqti, bolalarni olib ham bizga kelishyapti. Nima uchun yoshlarimizda bepushlik hozirgi paytda uchrab turdi, nima deb o'ylaysiz? To'g'ri, o'zbekchilik deyishadi. O'zbekchiligimizda bizda juda tez homilador bo'lishligini xohlashadi. Lekin bizlar vrachlar, shifokorlar tavsiya beramizki, 1 yil mobaynida biz ularga vaqt beramiz. 1 yil ichida homilador bo'lmasa, ana o'shandan keyin bepushtlik tashxisini qo'yamiz. Lekin bepushtlik bu oldingi paytda juda xunuk diagnoz edi. Hozirgi kunda, demak, bu narsa yaxshi davolanmoqda va bepushtlikni ko'p holatlarda bartaraf qilinmoqda. Tajribangizda sabab ko'proq nima bo'lyapti bepushtlikka? Ko'pchilik bizani o'zbeklarimizda kelinlarni olib kelishadi va kuyovlarga uncha ahamiyat berishmaydi. Lekin shu kelishgan vaqtida biz tushuncha beramiz, er-xotin birgalikda tekshiruvdan o'tishsin va birgalikda davolanishsin deb. Chunki 50% uchraydigan ayollardagi bepushtlik 50% erkaklarda ham uchraydi. Shuning uchun ikkalovligisi birgalikda tekshiruvlardan o'tishsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu bemorimizda homilador perimetriyasi tekshiruvini o'tkazyapmiz. Homilador perimetriyasi avval ultratovush tekshiruvi bilan homila organlari ko'rib chiqiladi, undan keyin bachadon va kindik tizimchasi va homiladagi qon aylanish tizimiga baho beriladi. Homilada mana yuragiga baho beramiz. Yurak ko'krak qafasida to'g'ri joylashgan 4 kamerani sirik 4 ta kameraga ajralgan qon tomirlarini chiqishlari to'g'ri joylashgan yurak urish soni. Yurak urish soni normada. Va shu asosida qolgan organlar ham bir boshdan ko'rib chiqiladi. Kindik tizimchasi, yo'ldosh holati, yo'ldoshdagi qon oqimi tezligi aniqlanadi. Homilador doplerometriyasi aslida homiladorlik davrida bir necha marta ultratovush tekshiruvi o'tkaziladi. Birinchi ultratovush tekshiruvi homiladorlikni normal joylashganligi va homiladorlik borligini tasdiqlash maqsadida 4-5 haftaligida ko'riladi. Unda ayol homilador ekanligi 100% tasdiqlanadi. Ya'ni birinchi oylik 4 haftalik hisoblanadi. Har 4 hafta bitta akusherlik oyligi hisoblanadi. Shu davrda birinchi ultratovush tekshiruvida homiladorlik tasdiqlanadi. Birinchi skrining homiladorlikni 11-14 haftalari o'rtasida tekshiriladi. Bunda o'ziga xos xromosoma anomaliyalari aniqlash markerlari bo'ladi. O'shalarga baho berib, homilador normal rivojlanyapti yoki qanaqadir nuqsonlar borligi aniqlash maqsadida o'tkaziladi. Ikkinchi skrining tekshiruv 18-22 haftaligida o'tkaziladi. Unda ham ma'lum bir kasalliklarga xos bo'lgan xromosoma anomaliyalarini yoki rivojlanish nuqsonlari borligini aniqlash maqsadida o'tkaziladi, o'ziga xos markerlari bo'ladi. 3-chi ultratovush tekshiruvi homilador doplerometriyasi bilan birgalikda 28-32 haftalik oralig'ida o'tkaziladi. Bunda yo'ldosh, bachadon, kindik tizimchasi va homila qon tomirlarida qon aylanish ko'rsatkichlari ko'rilib, homila rivojlanishda orqada qolyapti yoki normalda ketyapti, qon aylanishda buzilishlar bor. Shu ko'rsatkichlarga baho berish maqsadida homila doplerometriyasi o'tkaziladi. Undan keyingi tekshiruvlar
malum bir ko'rsatmalar asosida bo'lishi mumkin. Undan keyin tekshiruv o'tkazish shart emas. Ko'pchilik ayollar screening nima, Doppler nima ikkilanishadi. Bu screening tekshiruvi homiladorlik davrida ma'lum bir patologiya aniqlash maqsadida o'tkaziladigan tekshiruvlar jamlanmasi. Bunda qon topshirib, qanaqadir genetik nuqsonlarga ultratovush tekshiruvi bu screening ichiga kirib ketadi. Homila dopplerometrasi bu screening tekshiruvining bitta qismi hisoblanadi. Sizning bo'limingizga ko'proq homilador ayollarimiz og'ir ahvolda kelishadi, to'g'rimi? Homiladorlik paytida o'tkazgan qaysidir kasalliklar tufayli ular shu holatga kelishgan. Qanday kasalliklar olib kelish mumkin? To'g'ri jarayonni qiyin kechish uchun. Assalomu alaykum, muhtaram tomoshabinlar. Bizani Respublika akusherlik va ginekologiya tibbiyot markazimizga butun respublikamiz bo'ylab homiladorlar tashrif buyurishadi. Asosiy tashrif buyuradiganlarimiz ekstragenital, ya'ni homilador ayollarimizni boshqa organ a'zolari kasalliklari bo'lsa, masalan, yurak nuqsonlari, yurak tug'ma nuqsoni orttirilgan nuqsonlari, jigar, buyrak, og'ir kasalliklari bo'lgan bemorlar tashrif buyurishadi. Shunday bemorlarga biz malakali yordam ko'rsatib, yuqori sifatli kesir va kesish amaliyotlarini o'tkazamiz. Tug'ruq tabiiy yo'llar orqali tug'diriladigan bo'lsa, og'riqsizlantirish, malakali og'riqsizlantirish usuli bilan peridural anesteziya yo'llari orqali onaga va bolaga zarar yetkazmasdan malakali yordam ko'rsatamiz. Bizga onlayn savollar ham ko'p keladi, Shavkat Ahmedovich, ularga javob bera olasiz, to'g'rimi? Demak, muxlislarimizdan biri yozganlar, ular 33 haftalik homilador ekanlar, lekin boshi bilan emas, taz bilan turibdi bolam deb yozgan. 33 haftada nima deb o'ylaysiz, keyin o'z o'rniga kelishi mumkinmi bola? Homila chanog'i bilan yoki tazi bilan kelishida hozirgi kunda tug'uq tabiiy tug'uq yo'llari orqali tug'dirish juda ham kamayib, kesir va kesish yo'li bilan tug'dirish juda ham rivojlanib ketgan. Lekin chanoq bilan kelgan homilani ham tug'dirish imkoni bor. 33 haftada tug'iladigan bo'lsa, 33 haftalik homilador bo'lsa, uni tug'ruq 37-42 haftagacha bo'lganligi sababli u bola hali juda ham kichkina hisoblanadi. 36-37 haftaligacha aylanishi, ya'ni shu boshi bilan kelishi mumkin, aylanib to'g'ri kelishi mumkin. Uni imkoniyati bor. Kesirchi kesish yo'li bilan tug'ilgan ayollarimiz keyingi farzandlarini qachon tug'ishlari mumkin? Ba'zilar ko'rganmiz, 1 yil, 2 yil hattoki perirof, ya'ni tanaffus qilib, yana homilador bo'lganliklarini. Shunday ayollarimizga nima maslahat berasiz? Tug'ruqni biz shifokorlar tavsiya qilamiz, 3 yil davomidan uzaytirib homiladorlikni rejalashtirishni tavsiya qilamiz. Shunda onani keyingi homiladorligiga kuch-quvvatini yig'ib olish va tug'ilgan farzandini to'liq ona suti bilan boqib, sog'lom yetishishiga imkoniyati yuqori bo'ladi. O'shaning uchun shifokorlar homiladorlikni orasini, birinchi va ikkinchi yoki ikkinchi va uchinchi homiladorlikni orasini 3 yildan ko'p muddatga rejalashtirishlarini tavsiya qilamiz. Kesirchi kesish yo'li bilan tuqqan ayollarimiz keyin o'zlari tug'ishlari mumkinmi? Albatta, har xil vaziyatlar sababli kesirchi kesish amaliyoti bo'lgan bo'lsa, keyingi homiladorligini tabiiy tug'ruq yo'llari bilan ham tug'ishlari mumkin. Bularning o'ziga ko'rsatma va kriteriyalari bor. Albatta, har qanday ayol ham qo'shimcha nuqsonligi bo'lmasa albatta tug'ishi mumkin. O'zi necha marta mumkin? Kesirchi kesish amaliyoti bilan tug'ish 3-4 martagacha bemalol mumkin.
Zarakushirlik ginekologiya markazini chaqaloqlar jonlantirish va jadal davolash bo'limidamiz. Bu bo'limimiz 6 ta chaqaloqlarga moslashtirilgan bo'lib, bizani bo'limimizda vaqtidan oldin tug'ilgan chala chaqaloqlardan boshlab kasal va o'ta chala tug'ilgan chaqaloqlar parvarish qilinadi. Bu hozirgi paytda bizani bo'limimizda yetilmagan bolalar bor. 27 haftali, 28 haftali, 32 haftali va egizak chaqaloqlarimiz bor. Egizak chaqaloqlarimizni sizlarga taqdim qilmoqchimiz. Jadallashib ketganki, innovatsion holatlar juda ham yo'lga solinganki, masalan, hozirgi misol tariqasida sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan chaqaloqimizning onasi homilador ayolimiz 54 yoshda bo'lib, bu o'sha ayolimizning egizaklari hisoblanadi. Bu egizaklarimiz 1 kilo 880 gram va 1 kilo 826 gramli chaqaloq hisoblanadi. Birinchi chaqalog'imizga 1 kilo 880 gram bo'lib, o'zi ayol tug'di. Bu chaqalog'imiz boshi bilan keldi. Tug'ilgan jarayonida yig'ladi. Yig'lagandan keyin ko'kragiga qo'ydik. Chaqalog'imiz reanimatsiya jadal davolash bo'limiga tushishidan sabab nafas olishda moslashuv davrida qiynalgani uchun bu bola hozir bizaga kelib CPAP apparati. CPAP apparati nima degani? O'pkani bor o'pkani ochiq holda ushlab turishga va chaqaloqqa yordam berishi uchun qo'llaniladigan apparatda kuvezda onani ichida yotadigan holat hosil qilib berganimizdan keyin o'sha holatda yotibdi. Ikkinchi chaqalog'imiz bu ikkinchi homila bo'lib 1 kilo 826 gram. Bu chaqalog'imizda bizani kesir va kesish yo'li bilan olindi. Chunki bu chaqalog'imizga kundalang kelgani uchun va yurak tizimi ozgina qiynalayotgani uchun bizani hurmatli akusher ginekologlarimiz tez harakat qilgan holatda bu bolani operatsiya yo'li bilan olib berishdi. Bu bola ham operatsiya yo'li bilan olib bergani uchun qiynalib qolmadi. Tug'ruq yo'lida va tug'ruq jarayonida qiynalmagani uchun, lekin bizaga kelganini sababi reanimatsiya bo'limida yana CPAP o'sha apparatida naqa davolanish uchun bizani bo'limga keldi. Hozir bolamiz bu bolamiz CPAP apparatidan yechildi. Bu ikkinchi chaqaloqimizga og'ir ahvoldan o'rta og'ir ahvolga o'tyapti. Sutini, ona sutini beryapmiz. Ona sutini oziqlantirishi zond orqali ketyapti va qolgan holatlar onani ichida yotadigan darajada va shunga moslashtirilgan holda o'sha kuvezlarda parvarish qilinadi. Issiqligi, namligi, qorong'iligini va ichkarida joylashishi ona holatida, ona homila ichida yotgan holatiga yaqinlashtirilgan holatda parvarish qilinadi. Bu yerda onani yoshi hech qanaqa rol o'ynamayapti. Bola tug'ruq jarayonida birinchi bolamizga boshi bilan kelgan. Shu uchun tug'ruq jarayonida lat yemasdan juda ham chiroyli tug'ildi. Ikkinchi bolamiz birinchi boladan keyin kundalang yotib qolgani hisobiga kesareva yo'li bilan olindi. Kundalang bo'lgan bolamizni ichkarida bachadon ichida qiynalib qolmasligi uchun ginekologlarimiz tez qattiq harakat hisobiga yaxshi ahvolda chiqarib berildi. Hozir bolalarimiz vazn qo'shyapti, sut hazm qilyapti va parvarish jarayonida hayotga hech qanaqa aslajneniyalarsiz, asoratlarsiz chiqib kelyapti. Chaqaloqlarimiz o'tkazayotgan jadal davolashdan keyin yaxshi ahvolga olib borilyapti. Yaxshi ahvolda chiqarilib, onaning qo'liga topshiramiz, xudo xolasa. Работаю на аппарате Мидрей DC80. Bemordagi biror nuqson ko'rib kuzatish mumkin. Bundan nevrologlar yo'llanma bilan miyada bosim oshishi yoki qon aylanishini buzilish tashxisi bo'yicha bolani tekshiruvdan o'tkazadi. Miya ichi qon quyilishini bilsak bo'ladi. Miya ichi bosim oshishini bola tug'ilgandan boshlab 2-3 oyligida ham aniqlash iloji bor. Onada homila qanday kechganiga qarab kerakli tekshiruvlarni belgilasak bo'ladi. Внутрижелудочных кровоизлияний, церебральных шемей. Это все в плановом порядке у нас обследуется. В
Bugungi kunda chaqaloqlarda miya ichi bosimini biz tug'ilishi bilanoq aniqlashimiz mumkin. Aniqroq qilib aytganimizda, ultratovush tekshirish usuli orqali. Bolajonlar tug'ilishi bilanoq 2 oy, 3 oyligida, hattoki 5 oyligida ham miya ichi bosimini oshgan yoki oshmagan ekanligini aniqlay olamiz. Homilador ayollarimizning homiladorlik vaqtida o'tkazadigan kasalliklari, masalan, infeksion kasalliklar, qon aylanishining buzilishi, og'ir toksikozlar, shu qatorda gipoksiya, ya'ni kislorod yetishmovchiligi, ya'ni qonda kislorodning kamayib ketishi, gemoglobinning kamayib ketishi miya ichi bosimining oshishiga olib keladi. Смотрите, планов в порядке 3-4 раза смотрим. Miya ichi bosim oshishi belgilari homilani ona qornidaligida yo'q bilsa bo'ladi. Screening tekshiruvlar homiladorlik paytida 3-4 ta o'tkazish mumkin. Aniqrog'i qo'shimcha tekshiruvlar kerak bo'lsa, 11-12 haftaligida ham albatta tekshiruvdan o'tkazish iloji bor. 13 haftalik screening qilishdan maqsad bolada kechayotgan bo'lishi mumkin kasalliklarni aniqlay olamiz. Вот смотрите, 13-14 недель, если женщина успевает в этом сроке, до 16 недель. 16 haftaligacha qilingan tekshiruvda 80% kasalliklarni aniqlay olamiz. Agar uzida taxminiy o'zgarishlarga moyillik kuzatilsa, qon tahlillarini ko'ramiz. Носовую косточку он направляет ещё также в скрининг-центр для выявления маркёров, для сдачи крови. Вот и потом врач-генетик сопоставляет эти анализы и уже делает вывод. О прерывании или же о продлении беременности. Taqdim qilmoqchi bo'lgan chaqaloqimiz Buzayna 2 kunlik chaqaloq 27 haftalik bo'lib 891 gramni tashkil etadi. 1 kilogacha bo'lgan chaqaloqimiz onasini og'ir asoratli kasalligi hisobiga onasida davleniyasi baland bo'lib buyrak kasalligi hisobiga bu bola yetila olmasdan vaqtidan oldin tug'ildi. Vaqtidan oldin tug'ilgan chaqaloqimiz onasini ichida parvarishga o'xshagan parvarishlar tashkil qilib beramiz. Mana bu kuvez ichida parvarishlanadi. Kuvez ichidagi parvarishda onasini ichidagi o'xshab ismini qilar, temperaturasi olinadi. Qorong'ilikda bo'ladi bolamiz. Qorong'ilikda bo'ladi, ichkarida issiqda bo'ladi. IVL apparatida. IVL apparati nima degani? Bu apparatimiz sun'iy nafas olish apparati hisoblanadi. Chunki chaqaloqlarimiz o'pkasi bo'lgan taqdirda ham o'zi mustaqil nafas ola olmaydi. Qiynalib qolmasligi uchun va bu bolaga ham ichki organlariga va miyasiga nagruzka bermasligi uchun biz apparat IVL apparatiga olamiz. Hozir davlatimizga rahmat, o'pkasini ochiq holda ushlab beradigan dorilar olib berishyapti. Surfaktant degan dorimiz juda qimmat bo'lib oldingi paytlarda 5-6 yil oldin xalqimiz qiynalib bu dorilarni ketildan olib kelardi. Hozir davlatimizga rahmat, bu dorilarni bizga yetkazib, tekinga xalqimizga parvarish uchun qilish uchun bolalarimizga yetkazib berilyapti. Bu kuvezlarimiz mana ko'tarilma bu bolamiz. gramli chaqaloqimiz hozir men sizga ko'rsatib beraman. Mana bu chaqaloqimiz. Juda kam vaznli. IVL apparatida joylashgan bo'lib, ichkarida ona holatida haroratlari, issig'i saqlanilgan holda yotadi bu bolamiz. Hozir IVL apparati ulangan, o'pkasiga nima qilib va sun'iy oziqlanish olib borilyapti. O'zi yetilgan chaqaloqlarimiz 39 haftada tug'ilib, 3 kilodan baland bo'lish kerak, 3 kilo va 3 kilodan baland bo'lish kerak. Lekin vaqtidan oldin tug'ilgan chaqaloqlarimiz hozir 1 kilodan kam uchrayotgan chaqaloqlarimiz juda ko'p. Biz o'zimizning markazimizda 600 gramdan bo'lgan chaqaloq ham chiqarib berdik. 700 gramlilarim, 900 gramli chaqaloqlarim chiqarib beryapmiz. Homilador bo'lgandan keyin ona ikki kishi uchun javobgar, o'zini sog'lig'i, salomatligi bilan chaqaloqlarimizning ham sog'lig'iga e'tibor berish kerak.
o'zini parvarish qilgan ona bolasini ham parvarish qiladi hisoblanadi. Parvarish qilingan chaqaloqimiz onaning ichida 1 soat yotsa ham yetilgan hisoblanadi. Shu uchun onalarimiz o'zlarini sog'liqlariga javob berishlari kerak. Bizani chaqaloqlarimiz, bizani yetilmagan chaqaloqlarimiz ham o'zi qonun qoidasi bo'yicha reanimatsiya bo'limida apparatlardan yechilib, reanimatsiya bo'limida apparatlardan yechilgandan keyin hamma qadamma qadam muolajalar o'tkazib bo'lgandan keyin reanimatsiyadan keyin parvarish qiladigan bo'limimiz bor. Parvarish qiladigan bo'limimizda bolamiz chaqaloqlarimiz 1 kilo 800 dan balam bo'lib, ona ko'kragini mustaqil emib yoki qo'shimcha ovqat mustaqil hazm qila olsa, shundagina bu chaqaloqlar uyga javob beriladi. Ungacha qancha kerak bo'lsa bu chaqaloqlarimizni bizani reanimatsiya bo'limidan keyin yetiltiradigan, parvarish qiladigan bo'limlarimizda bir oylab yotiladi, bir yarim oylab, ikki oylab yotiladi bu chaqaloqlarimiz. Biz mavzuni davom ettiramiz. Keyingi shifokorimiz esa Polatova Gulruh Alisherovna, akusher ginekolog. Bugungi kunda sizning shifoxonangizda yana bir yangi yo'nalish mavjud, ishga qo'yilgan. Bu o'sha homiladorlik paytida ayollarimiz, bolajonlarimizni, ya'ni homilani tashxis qo'yish va qandaydir kasalliklar bo'lsa, shu bilan qarshi kurashish, to'g'rimi? Bu juda ham qiyin yo'nalish. Uzoq vaqt mehnatni, qiyin og'ir mehnatni va sabr-toqatni talab etadigan sohalardan biri. Bugungi kunda fetal tibbiyot hamma ham tushunmasligi mumkin. Shuncha bersangiz. Ha, bugungi kunda tibbiyot jadal rivojlanayotganligi uchun endilikda avvallari umuman davolash imkoniyati bo'lmagan. Bu narsa haqida даже o'ylab ko'rish mumkin bo'lmagan kasalliklar, ya'ni o'sha onaning qornidagi homiladagi kasalliklarni davolash bo'yicha shug'ullanuvchi yangi yo'nalish kirib kelgan O'zbekistonga. Dunyoda bu yo'nalish rivojlangan, fetal tibbiyot yo'nalishi deb ataladi. O'zbekistonga kirib kelganiga hali ko'p bo'lmadi. Bu yo'nalish birinchi marta bu yo'nalishga bizani markazimizda, ya'ni respublika ixtisoslashtirilgan akusherlik va ginekologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida asos solindi va hozirgi kunda rasman bo'lim sifatida faoliyat yuritadi. Bu yo'nalishimizda biz aynan hamma e'tiborimizni onaning qornidagi homilaga qaratamiz. Masalan, bu kungacha ayol bilan shug'ullanilgan homiladagi ba'zi bir davolash mumkin bo'lgan tashxislar bilan shug'ullanilgan, lekin aynan homila uchun atalgan yo'nalish mavjud bo'lmagan. Endilikda buni imkoniyati bor. Homilador ayollarimizdagi homilada, misol uchun qorin bo'shlig'ida suv yig'ilgan vaziyatlarda, aynan homila qorin bo'shlig'ida suv yig'ilgan vaziyatlarda yoki homila ko'krak qafasida suv yig'ilgan vaziyatlarda yoki homila buyraklarida suv yig'ilgan vaziyatlarda bizga amniotsentez yoki torakotsentez amaliyotlar orqali shu suvni chiqarib olish imkoniyatimiz hozirgi kunda mavjud. Undan tashqari hozir aytib o'tganimdek, homila buyraklarida suv yig'ilgan patologiyalarda bizga nefroamnial shuntlash amaliyotini o'tkazamiz. Bu hamma amaliyotlarimiz, jarrohlik amaliyotlari homiladorlik davrida, homiladorlikni to'xtatmagan holatda, homiladorlik davrida ona qornidagi homilada bajariladi. Avvallari astit va gidrotoriks qo'yilgan, ya'ni tashxisi qo'yilgan bolajonlarimiz homilani davom ettirish mumkin bo'lmagan, to'g'rimi? Mumkin bo'lmagan. Bu vaziyatlarda o'lim ko'rsatkichi 90% tashkil qilgan. Biz agar shu yuqori texnologiyali innovatsion tibbiyotni, ya'ni o'sha homiladorlikda, homilada o'tkaziladigan jarrohlik amaliyotlarimizdan o'tkazganimizda o'lim ko'rsatkichini 20%gacha kamaytirish imkoniyatiga egamiz. Demak, bunday homilalar ular sog'lom tug'ilishmoqda. Sog'lom tug'ilishmoqda va kundan kunga ijobiy natijalarimiz soni ko'payib boryapti. Yana qanday kasalliklarni davolaysizlar? Bundan tashqari homilador ayollarimizda homilada anemiya, ya'ni kam qonlik aniqlangan vaziyatlarda homilaga homila ichi qon quyish amaliyotini o'tkazamiz. Homiladorlik to'xtatilmaydi, homiladorlik davom ettiriladi. Iloji boricha o'z muddatigacha yetkazilib, homilani sog'lom ravishda dunyoga kelishiga erishamiz. Javoblar uchun minnatdorlik bildiraman. Aysir tomoshabinlar, suhbatdoshimizni yana bir bor eslatib o'taman. Polatova Gulruh Alisherovna, akusher-ginekolog. Sağ bo'ling. Rahmat. Bizning niyatimiz har bir ayol ona bo'lishdek baxtga muyassar bo'lsin. Ko'rsatuvimiz davomida o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olgan bo'lsangiz, biz o'zimizni baxtiyor his etamiz. Ko'rishguncha omon bo'ling.